havo haroratining keskin isib ketganligi harakat ishtirokchilariga ham bir qator murakkabliklarni yuzaga keltiradi. Kun qizdirib turganida transport boshqarishning o'zi bo'lmaydi. Bundan tashqari roza tutish sabab sahar turishlar har qanday insonni, ayniqsa haydovchilarni charchatib qo'yishi hech kimga sir emas. Boz ustiga haydovchida yetarli tajriba bo'lmasa, u qiyin ahvolga tushib qoladi. Haydovchi issiqdan lohaslanadi, uni uyqu torta boshlaydi. Tajribali haydovchilar bunday vaqtlarda soyaroq joyda to'xtab biroz bo'lsa-da dam olib, tetiklashib olishadi. Tajribasi yo'qlari esa manzilga oz qoldi, yetib olaman degan xayolda to'xtashmaydi. Bu esa rulda uxlab qolib, turli ko'ngilsizliklarga uchrash xavfini oshiradi. Hozirgi kunda yurtimizda havo harorati 35 daragacha issiqligini ko'rsatmoqda. Shuningdek, yurtimizda Ramazon oyi ketmoqda. Ramazon oyida barcha musulmonlarimiz o'z farzlarini bajarish maqsadida roza tutadilar. Roza tutgan vaqtlarida bilamizki, yo'llarda, ya'ni avtomobil yo'llarida harakatlanishadilar. Harakatlanish vaqtida, ya'ni shu havo haroratining issiqligi, roza tutganligi sarofati bilan ularda, ya'ni kam quvvatlilik, uyquga moyillik kuzatiladi. Shunday vaqtlarda, ya'ni 2021-yilda tahlillarga ko'ra ushbu oyda ko'pgina fuqarolarimiz uxlab qolish oqibatida yo'l transport hodisalariga uchraganlar. Shuning uchun ham fuqarolarimizdan so'rab qolar ediki, uzoq yo'lga chiqqanlarida havo harorati inobatga olib, ya'ni yo'llarda ma'lum masofani o'tgandan so'ng yo'lda to'xtab dam olib borishlarini va uyqulari kelganda kerakli choralarni ko'rib, ya'ni uyquni bartaraf qilish choralarini ko'rsalar maqsadga muvofiq bo'ladi. Albatta, berilayotgan bu tavsiyalar avvalo sizning, qolaversa barcha yo'l harakati qatnashchilarining harakatlanish xavfsizligini ta'minlashga xizmat qiladi. Shu sabab o'zingizni va o'zgalarni, shu jumladan qonun va qoidalarni hurmat qiling. Ana shunda yo'lingiz ravon, hayotingiz esa farovon bo'ladi. Yo'lingiz bexatar bo'lsin, hurmatli harakat ishtirokchilari.